rivayet edilen hadiste Peygamberimiz etkendir. Eğer bir Müslüman taharattan aldın Bismillah deyip etse, kâmede Bismillah deyse, her bir azanı yugende, yani bitini yugende, ikide kulunu tırsakları bile yugende, başıken, mask farkende, ikide ayağını yugende, kelime-i şehadetle etse, Eşhedü en la ilahe illallahü vahdehu la şerike lehu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu deyip etse, ondan ki taharat tükegenden ki Allahümme cealni minet tevvabin ve cealni minel mutatahhirin ise ey Allahüm yine tevbe kılgıçilerden hem de daima taharatta yürgüçilerden kıl günahlardan pakla deyip dua okusa bu Müslüman için cennette sakınlar ki ben tavadda'a nehve vudu'i hâze kim mine taharatımge okşap taharat asa yani mi kendi taharat agen busam ana oşende taharat olsa sonra salla rak'atayn ana ondan ki iki rekat nafil namaz olsa hamma mana Abu Hanife'den keyin kelgan İmam Şafii, İmam Malik, Ahmed ibn Hanbel mana tartibla aytadigan bo'lsak Abu Hanife, İmam Malik, İmam Malik Abu Hanife'de 15 yoshga kichkina edi. İmam Şafii, İmam Ahmed ibn Hanbel. Mana shu 4 ta mujtahid olim, 4 ta mujtahid olim, sunni olim hisoblanadi. Ularda boshi avvali İmam Abu Hanife. U Qur'oni Karimdagi oyat bor deydi. Lekin dedi hadislarda ham bor deydi. Masalan İmam Şafii tahoratda niyatni farz dedi. İmam Abu Hanife esa niyat sunnat dedi. İmam Şafii tahoratda tartib farz dedi. İmam Abu Hanife tahoratda tartib sunnat dedi. İmam Şafii'nin dalili demak, sahaba Anas ibn Malik rivoyat qilgan hadisda Muhammad sallallohu alayhi vasallam tahorat oldilar. Demak, sahaba Anas ibn Malik payg'ambarimizning tahoratini kuzatgan, qarab turgan. Payg'ambarimiz tahorat oldilar, payg'ambarimizni shu boshlarida salla bo'lgan, salla bo'lgan. Payg'ambarimiz mana shu sallani boshni old qismidan, sallani tagidan shunday barmog'ini tiqqanlarda boshlariga mask tortganlar. Sallanim deyi yechib turmasdan sallani azgina ko'tarib o'ng qo'lini sallani shunday tagidan ostidan tiqib peshonadagi sochini shunday surtib qo'yganlar. Dalili mana qarang. Endi sahoba Abu Hurayra rivoyat qilgan hadisda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Abu Hurayraga yuzlanib shunday degan ekanlar. Abu Hurayraning o'ziga aytgan ekanlar. Ya Abu Hurayra, ey Abu Hurayra, iza tawaddata, sen tahoratdan oldin, agar tahorat olmoqchi bo'lsang, tahoratdan oldin shunday de. Iza tawaddata faqul. Agar Abu Hurayra, sen tahorat olmoqchi bo'lsang, tahoratdan oldin shunday de. Bismillahi walhamdulillahi. Bor yo'g'i ikkita duo. Bismillahi va sen mana shu tahoratni olib buzganingcha, mana shu tahoratni buzguningcha rahmat farishtalari senga to'xtamasdan savob yozib turadi. Mana shu tahoratni boshida bor yo'g'i ikkita duoni o'qisang, bismillahi walhamdulillahi deb aytib duoni o'qisang, tahoratni olasan, mana shu tahoratni buzganingcha ko'p vaqt o'tadi. Shuncha rahmat farishtalari senga savob yozib turadi deb aytgan ekan. Assalomu ala rasulina Muhammadin tohal amin. Lillahi ta'ala. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh. Hurmatli aka-ukalar, opa-singillar, yor birodarlar, bugun biz Alloh rizoligi uchun navbatdagi diniy ma'ruzamizni boshlaymiz. Allohumma ahshurna yawmal qiyamati ma'an nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-solihin. Allohumma iftah alayna futuhal 'arifin. Alloh azza va jalla rizoligi uchun mana shu diniy darslarimiz xolis bo'lsin, bardavom bo'lsin. Unda Alloh azza va jalla bizga mana shu diniy darslardan foyda, manfaatni, savobni nasib qilsin. Qo'limdagi kitob juda ham ajoyib hadis kitobi. Bu kitobni nomi I'la'u as-Sunan, Sunnat ulug'vorligi. Bu kitobni asl muallifi bu Ashraf Ali At-Tahanawi, Hindistonlik olim. Ashraf Ali At-Tahanawi birinchi kitob yozgan. Ana undan keyin u kitobni asl nusxasi yo'qolgan, lekin u kitobni
qaytadan tiklash ishi boshlandi hamda u o'zini singlisini o'g'lisiga, ya'ni jiyaniga bu ishni yukladi. Demak, Ashraf Ali At-Tahanaviyni jiyani muhaddis, juda ham kuchli olim Shayx Zafar Ahmad Al-Uthmani. Ikkalasi ham hindistonlik olim hisoblanadi. Demak, I'la'u As-Sunan kitobida 6211 bitta hadis bor. I'la'u As-Sunan, sunnat ulug'vorligi degan kitob. Endi matn ikki jilddan iborat, ikki tomdan iborat. Lekin muallif keyinchalik nima qildi? Mana shu matnni sharh qildi. U sharh bir 20 tomdan iborat ekan. Endi biz u katta kitobni o'rganishdan oldin albatta birinchi qisqa kitob bilan tanishib chiqamiz. Allohu azza va jalla o'zi hammamizga tinchlikni nasib etsin, ixlosni nasib etsin. Birinchi dars Kitobut Tahorati Abvabul Vudu'i bab sifatil vudu'i va fadlihi. Demak, tahorat kitobi, tahorat olish sifati hamda tahorat olishni fazilati. Qolallohu taala: Ya ayyuhallazina amanu iza qumtum ila ssalati faghsilu wujuhakum va aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum va arjulakum ila al-ka'bayni al-ayata. Demak, bu Al-Maida surasi 5-chi sura 6-chi oyatni muallif birinchi dalil sifatida, isbot sifatida keltirdi. Bu Qur'ondan oyat: Ey iymon keltirgan bandalar, agar siz namoz o'qimoqchi bo'lsangiz, namoz o'qishlikdan oldin yuzingizni, betingizni yuvingiz va aydiyakum ilal marofiqi, qo'llaringizni tirsaklari bilan yuvinglar, ikkita qo'lni ikkita tirsak bilan yuvinglar. Vamsahum bi ru'usikum, hamda boshlaringa mask tortinglar, ya'ni boshdagi sochga mask tortinglar. Va arjulakum ilal ka'bayni, hamda ikkita oyoqlaringni to'piqlari bilan yuvinglar degan oyat. Endi oyatni so'zma so'z tarjima qiladigan bo'lsak: Ey iymon keltirgan bandalar, qachonki siz namozga tursalaring, namozga qoyim bo'lsalaring, namozga bossalaring, ana undan keyin betlaringni yuvinglar, ikkita qo'llaringni tirsaklari bilan yuvinglar, boshlaringga mask tortinglar, hamda oyoqlaringni to'piqlari bilan yuvinglar degan ma'no kelib chiqadi so'zma so'z tarjimada. Lekin Abdulloh ibn Abbos degan juda ham kuchli mufassir, muhaddis hamda faqih olim, Abdulloh ibn Abbos bu sahoba, u nima dedi? Ya ayyuhallazina amanu iza qumtum ila ssalati ay iza aradtum alqiyama ila ssalati. Bu oyatni tafsirida aytdiki: Ey musulmonlar, ey mu'minlar, ey iymon keltirgan insonlar, odamlar, siz namoz o'qishlikdan oldin tahorat olinglar. Ya'ni namoz o'qib shu namozga qoyim bo'lishlikdan oldin, namoz o'qishlikdan oldin tahoratlaring bo'lmasa tahorat olinglar degan tafsirni aytdilar. Endi bu oyatni so'zma so'z tarjimasida mana ba'zilar shunday tarjima qilishadiki: va aydiyakum ilal marofiq, ya'ni ikkita qo'llaringni tirsaklarigacha yuvinglar deyishadi. Tirsaklarigacha deb tarjima qilishadi. Bu arab tilini nozik taraflari. Mana shu arab tilidagi ila degan so'z bu har vaqt gacha degan ma'noda kelmaydi, balki ma'a, ya'ni bilan degan ma'noda ham keladi. Demak, oyatdagi va aydiyakum ilal marofiqi degan shu oyatni tafsirida Imom Abu Hanifa, Imom Abu Yusuf, Imom Muhammad Hasan al-Shaybani aytganlarki, va aydiyakum ma'al marofiqi deyishgan. Ya'ni ikkita qo'llaringni tirsaklari bilan yuvinglar, hamda oyoqlaringni to'piqlarigacha emas, to'piqlari bilan yuvinglar degan juda ham bir ajoyib tafsirni Imom Abu Hanifa rahmatullohi alayhi muhaddis mujtahid sifatida aytdi, Imom Abu Yusuf aytdi, Imom Muhammad aytdi. Lekin Imom Abu Hanifani Zufar degan shogirdi bo'lgan Zufar ibn Huzayl, u mana shu oyatga tayanib ikkita qo'lni mana shu tirsakkacha yuvgan ekan, ikkita oyog'ini to'piqqacha yuvgan ekan. Lekin Imom Zufarni ustoz Abu Hanifa, ustoz o'zini shogirdiga raddiya berganda An-Niso surasidagi oyatdan kelib chiqib aytgan: Sen noto'g'ri tushunding bu oyatni, bu oyatni so'zma so'z tushunish kerak emas edi,
Belki ve aydiyakum ilal marafiq, yani kullarını, tırsakları geçe degen ayetini, kısmını tırsakları bilen yuvuş gerek degen manadık, çünüş gerek idi deyip Abu Hanife etken. Demek bu Kur'an'dan keltirilgen birinci delil buldu. Ana ondaki muallif juda ham ko'p hadislarni keltirgan. Tahorat kitobida 118 ta bob bor. Azizlar, demak 118 ta bob, 454 ta dalil. Bu endi kam emas, bu chakana ish emas endi bir o'zbekcha deb qo'lcha qilib aytadigan bo'lsak, 118 ta, demak bu kamida 118 ta dars degan. Kamida 454 ta hadis. Har bir hadisda bitta misol uchun dars sifatida chiqarsa ham 454 ta dars bu aniq tayin bo'lib turibdi. Muallif keltirgan mana hadis: Haddathana Abdul Aziz ibn Abdullah al-Uwaisiy qol haddathani Ibrahim ibn Sa'd an ibn Shihab anna Ata ibn Yazid akhbarahu anna Humran mawla Uthman akhbarahu annahu ra'a Uthman ibn Affan da'a bi ina'in فأفرغ على كفيه ثلاث مرار فغسلهما ثم أدخل يمينه في الإناء فمضمض واستنثر ثم غسل وجهه ثلاثا ويديه إلى المرفقين ثلاث مرار ثم مسح برأسه ثم غسل رجليه ثلاث مرار إلى الكعبين ثم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من توضأ نحو وضوء هذا ثم صلى ركعتين لا يحدث فيهما نفسه غفر له ما تقدم من ذنبه رواه البخاري صحابة عثمان ابن عفان بو عجائب صحابة محمد صلى الله عليه وسلم كيو لردن بالتاسة محمد صلى الله عليه وسلم اكتقزغا اولنغان حمد ذو النورين اسمغا تحلسغا ega bo'lgan sohib bo'lgan sahobalardan bittasi sahoba Usmon ibn Affon. Juda ham kuchli hofizi Qur'on bo'lgan sahobalardan. Mana shu sahoba Usmonni Chahoryor deb aytishadi, 3-chi musulmonlarning podshohi bo'lgan, boshqaruvchisi, hojasi bo'lgan. Sahoba Usmonni Humron degan xizmatkori bo'lgan. Humron uy ishlari bo'yicha, uy vazifasi bo'yicha shu yordam bergan. Mana shu Humronga sahoba Usmon aytgan ekanki, bir tahoratga suv olib kel, bir tahorat olay deb murojaat qilgan, iltimos qilgan. Bir idishda suv olib kelgan sahoba Usmon shu suvda ozgina idishdan quyganda ikkita qo'lini mana bilagigacha yuvgan, lekin shu ikkita qo'lini bilagigacha yuvib yuvmasdan turib qo'lini shu idishga tiqmagan, balki birinchi ikkita qo'lini bilagigacha yuvgan, mana undan keyin asta tahorat qilishni boshlagan, qo'liga suv olib og'zini chayigan, qo'liga suv olib burnini chayigan, undan keyin 3 marta yuzini yuvgan, undan keyin o'ng qo'lini tirsaklari bilan yuvgan, chap qo'lini tirsaklari bilan yuvgan, boshiga bir marta masx tortgan, o'ng oyog'ini to'piqlari bilan 3 marta yuvgan, chap oyog'ini 3 marta to'piqlari bilan yuvganda tahoratni olib bo'lgandan keyin payg'ambarning hadisini aytgan. Demak shunaqa bir voqea sodir bo'lib o'tgandan keyin sahoba Usmon payg'ambarimizning hadisini aytgan. Payg'ambarimiz aytganlarki, "Man tawadda nahwa wudu'i hadha", kim meni tahoratimga o'xshab tahorat olsa. Ya'ni men qanday tahorat olgan bo'lsam, ana o'shanday tahorat olsa, "Summa salla rak'atayn", ana undan keyin 2 rakat nafl namoz o'qisa. Mana tahoratdan keyin namoz o'qiymiz, tahorat namozi deyiladi. Payg'ambarda o'zi aytib turibdi, kim mukammal ravishda tahorat olib, undan keyin 2 rakat nafl namoz o'qisa, la yuhaddisu fihima nafsuhu, o'zi nima o'qiyotganini bilsa, ya'ni chalg'ib adashib ketmasa, namozni chalg'ib adashib buzib qo'ymasa, o'zi nima o'qiyotganini biladi. Fotihani boshladi, ana Baqarani boshladi, Fotihani boshladi, undan keyin yana Oli Imronni boshladi. O'zi shu 2 rakat namozda nima o'qiyotganini biladi. Chalg'ib namozni buzib qo'ymasa, "Ghufiralahu ma taqaddama min zambihi", oldin sodir qilgan kichkina gunohlari kechiriladi degan hadis. Bu hadisni Imom Buxoriy rivoyat qilgan. Bu hadisni Imom Abu Davud ham o'zining sunanida rivoyat qilgan.
Ana bu hadis hakkında İbn Hacer el-Asqalani özünü At-Telhisu el-Habir degen kitabında aytadı. Ravahu Abu Davud fi hadisin Osman el-Meşhur. Demek İmam Abu Davud sahabe Osman hakkında meşhur hadisini rivayet kılgen. Şunindek bu hadisini İmam Tirmizi özünü sunanında rivayet kılgen. Hamda etken Hasan'ın sahih degen bu. Cüda ham sahih hadislerden birisi. Bu yerde mana Muavviz ibn Afra, Muavviz ibn Afra'nın oğlu Rubayye ko'rgan ekan. Rubayye endi bu ayol bu aslida. Muavviz ibn Afra deyilyapti. Mana shu ayol Muhammad sallallohu alayhi va sallamni ko'rgan tahorat olishligini Afra degan mana ayol ko'rgan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shu tahorat olayotganda boshiga masx tortgan ekanlar, hamda quloqlariga bir martadan masx tortgan. Demak, Afro degan ayol. Afro degan ayol Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni tahorat olganini ko'rganda payg'ambarimizning tahoratini bizga tushuntirib, hadisda aytib ketgan, bu hadisni Imom Termiziy rivoyat qilgan. Demak, endi bu bobda mana 3 ta hadis kelgan. Uchta hadis bitta Qur'on dalili keldi. Biz nima demoqchi bo'lyapmiz? Biz mana boshlagan kitob bu ham bir hadis kitobi hisoblanadi. Katta kitob 6211 ta hadisdan iborat. Tezda bo'lsa ham mana hozir uchta hadisni o'qib qo'ydik, bitta oyatni mana o'qidik, tanishdik. Muallif keltirmagan qo'shimcha ma'lumotlarni ham keltirdik. U ham bo'lsa Allohning rahmati. Demak, endi bu tahorat haqida bo'ldi. Demak, tahoratda 4 ta farzi bor deb aytamiz. U ham bo'lsa Qur'oni Karim oyatlari bo'yicha. Hanafi mazhabida tahoratni 4 ta farzi bor. Yuzni yuvishlik oyat bo'yicha, ikkita qo'lni tirsaklar bilan yuvishlik oyat bo'yicha, hamda boshqa masx tortishlik oyat bo'yicha, ikkita oyoqni to'poqlar bilan yuvishlik oyat bo'yicha. Imom Abu Hanifa rahmatullohi alayhi bir faqih, mujtahid mutlaq, muhaddis, olim sifatida bitta oyat bilan kifoyalandida aytdiki, tahoratda 4 ta farz bor dedi. Lekin undan keyingi mujtahid olimlar, Imom Shofiy, Imom Molik, Imom Ahmad ibn Hanbal, ular ham aynan mana shu oyatga tayanib nima deyishdi? Qur'onda tahoratda 4 ta farz bor deyishdi. Lekin hadislarda ham bor deyishdi. Imom Abu Hanifa ikkita hadisda sunnat ga dalil sifatida olgan bo'lsa, Imom Shofiy ana shu ikkita hadisni tahoratda farziga dalil qilib oldi. Lekin ikkalasi ham bitta dalilga tayanyapti. Imom Abu Hanifa u ikkita hadisni sunnatga deb qabul qilgan bo'lsa, Imom Shofiy u ikkita hadisni farziga deb qabul qilgan. Demak, hamma mana Abu Hanifadan keyin kelgan Imom Shofiy, Imom Molik, Ahmad ibn Hanbal, mana tartib bilan aytadigan bo'lsak, Abu Hanifa İmam Malik Abu Hanifa'da 15 yaşken küçükneydi. İmam Şafii, İmam Ahmed ibn Hanbel. Ana şu 4 ta müctehid alim, 4 ta müctehid alim, Sünni alim hisoblanadi. Ularda başı avvali İmam Abu Hanifa. U Kur'an-ı Kerim'deki ayet bilan kifoyalandi da, chegaralandi da aytdi, tahoratda 4 ta farz bor. Undan keyingi İmam Malik, İmam Şafii, Ahmed ibn Hanbel, ular ham rozi bo'lishdi. Qur'onda to'g'ri tahoratni 4 ta farzi bor deyishdi. Lekin dedi, hadislarda ham bor deyishdi. Masalan, Imom Shofiy tahoratda niyatni farz dedi. Imom Abu Hanifa esa niyat sunnat dedi. Imom Shofiy tahoratda tartib farz dedi. Imom Abu Hanifa tahoratda tartib sunnat dedi. Imom Shofiyning dalili Buxoriyning sahihida kelgan birinchi hadis sahoba Umardan kelgan. Innama al-a'malu bin-niyyat wa innama likulli imrin ma nawa fa man kana hijratuhu ila dunya yusibuha ay imro'ati yamkihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Abu Hanifa aytdi, bu dedi niyat ixlosligiga dalil bo'ladi, niyat tahoratda sunnat dedi. Imom Shofiy aytdi, yo'q dedi. Ezgu amallar, yaxshi amallar ixlos niyatsiz bo'lmaganidek, demak tahoratda ham ixlos niyat farz deb qabul qildi. Endi Imom An-Nasoiyning sunnatida bir hadis bor, payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytgan: siz Safo hamda Marva tog'lari orasida Allohu azza va jalla qanday amr etgan bo'lsa, shunday yugurishni boshlanglar degan hadis. U hadisni Imom An-Nasoiy
shu ikkita tog' orasida yugurishlik haqida rivoyat qilgan payg'ambarimiz. Mana Safo bilan Marva tog'i orasida shu haj vaqtida, umra vaqtida yuguriladi. Haj vaqtida shu Safodan boshlash kerak Marvagacha. Hech qachon misol uchun Marvadan boshlab Safoga kelmaydi, balki Safodan boshlab Marvagacha. Endi u hadisni payg'ambarimiz shu hajga tegishli qilib aytgan. U payg'ambarimiz u hadisi hajga tegishli. Imom Shofiy uni nima qildi? Uni oldida tahoratga yo'naltirib yubordi. Tartibni aytdiki, tahoratni farz dedi. Abu Hanifa aytdi, yo'q dedi, tahoratni sunnati bu tartib dedi. Undan keyin mana ikkinchi bob bizda babu kayfiyati mash rub'i ar-ra'si. Mana Hanafi mazhabida boshni to'rtdan biriga mash tortishlik bu farz. Demak, boshdagi soch to'rtdan biriga mash tortishlik farzligi Qur'oni Karim bo'yicha emas, balki payg'ambarimizning sunnati bo'yicha sobit bo'lgan. عن المغيرة بن شعبة في حديث طويل في وضوء النبي صلى الله عليه وسلم وفيه ومسح بناصيته وعلى العمامة وعلى خفيه رواه مسلم. صحابة مغيرة بن شعبة روايات كان أزون حديثة بيغمبارم صلى الله عليه وسلم تحارت أول دلار حمد تحارت وقت ده أنا شوف mahsilarni tagidagi mahsilarni uzr mahs emas salla sallani tagidagi peshonadagi sochga mashq tortdilar shu sallani ozgina bunday orqaga surtdilarda ana shu peshonadagi soch ko'ringanda payg'ambarimiz shunday mashq tortib qo'ydilar. Peshonadagi soch bu to'rtta barmoq mana sig'adigan to'rtta barmoq tushadigan soch hisoblanadi, miqdor hisoblanadi. Mana shu hadisga tayanib Imom Abu Hanifa nima dedi? Tahorat vaqtida mana shu boshdagi sochlarni dedi, mana boshdagi sochlarni to'rtdan biriga masx tortishlik farz dedi. Rawahu an-Nasa'iy bi lafzin tawadda'a fa masaha nasiyatahu wa imamatahu 'ala al-khuffayn wa sakata 'anhu wa sanaduhu sanad Muslim rahimahullah fi hadha al-hadith bi lafzin akhar illa shaykh an-Nasa'iy wa huwa min rijal al-jama'ati thiqatun hafizun kama fi at-taqrib. Endi bu hadis juda ham bir bahsga sabab bo'lgan hadis. Muhammad sallallohu alayhi vasallam tahorat olganda, demak, boshidagi muborak sochlarni to'rtdan biriga masx tortgan. Mana shu bizga yetib ortadi. Bu haqda mana Imom Muslimda sahihida kelgan hadis bor. Imom An-Nasoiyda kelgan, Imom Termiziy rivoyat qilgan, Imom Abu Dovud rivoyat qilgan. Demak, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tahorat vaqtida nima qilgan? Bir vaqt bo'lgan doimmi? Shu bir vaqt bo'lgan shu sandalarni ozgina orqaga bunday surganlarda, qimirlatganlarda peshonadagi to'rtdan bir miqdordagi sochga shunday masx tortganlar. Mana shu bilan Imom Abu Hanifa nimani isbotladi? Boshni to'rtdan biriga masx tortishlik sunnat deb, farz dedilar, uzr. Demak, oyatda nima keldi? Vamsahu bi ru'usikum, boshlaringga, boshdagi hamma sochga masx tortinglar dedi, lekin Imom Abu Hanifa aytdi, oyatni biz hadis bilan tushunishimiz kerak. Hadisda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam boshdagi sochni to'rtdan biriga masx tortgan, shuning uchun boshni to'rtdan biriga masx tortishlik farz, qolgan qismlariga to'ldirib sochga, boshga masx tortishlik sunnat deganlar. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ وعليه عمامة قطرية فأدخل يده من تحت العمامة فمسح مقدم رأسه ولم ينقض العمامة رواه أبو داود وسكت عنه فهو صالح عنده على قاعدته. دمك صحابة أنس بن مالك روايات في حديثتان Muhammad sallallohu alayhi vasallam tahorat oldilar. Demak, sahoba Anas ibn Malik payg'ambarimizni tahoratini kuzatgan, qarab turgan. Payg'ambarimiz tahorat oldilar. Payg'ambarimizni shu boshlarida salla bo'lgan, salla bo'lgan. Payg'ambarimiz mana shu sallani boshni old qismidan, sallani tagidan shunday barmog'ini tiqqanlarda boshlariga masx tortganlar. Sallanim deb yechib turmasdan sallani ozgina ko'tarib, o'ng qo'lini sallani shunday tagidan ostidan tiqib, peshonadagi sochni shunday surtib qo'yganlar. Dalili mana qaranglar.
فأدخل يده من تحت العمامة صلانة أقدام فيغمبار مسقول نتقان فمسح مقدم رأسه بيشانانı alt kısmındaki saçka Peygamberimiz nima qilgan mask tortgan ولم ينقض العمامة şu mask tortayotganda sallasını yechmagan yani yechmasdan turib Peygamberimiz peshonasiga nima qilgan mask tortgan peshonadagi sochga mask tortgan bu hadisni İmam Abu Davud rivoyat qilganda tanqid qilmagan sukut saqlagan İmam Abu Davud agar bir hadisni rivoyat qilib mana shu hadisda tanqid qilmasa u haqda o'zini fikrini bildirmasa demak u solih hisoblanadi dalilga demak yaroqli dalilga durust dalilga boradigan hadis hisoblanadi bu yerda hadislar ko'p عبد الله بن عمر ذا كي كان حديث بار عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه أنه كان إذا مسح رأسه رفع القلنسوة ومسح مقدم رأسه رواه الدار قطني عبد الله بن عمر أيت عبد رسول الله صلى الله عليه وسلم تهارت أجل وقت دردا شو فيش على دجا صاج دردا مسح طرتن Abdulloh Umar ham shu hadisga tayanib do'ppisi bo'lgan ekan Abdulloh ibn Umarni boshida ham do'ppisi bo'lgan Abdulloh ibn Umar nima qilar ekan shu do'ppisini bunday shu bosh qismini old qismini bunday ko'tarib peshonadagi sochga shunday mask tortib qo'yar ekan demak peshonada to'rtdan bir qism bo'ladi miqdor bo'ladi bu hadisni Imom ad-Daruqutni o'zini sunanida rivoyat qilgan hamda fit ta'liq al-mughni degan kitob bor Şunda muallif aytayaptiki sanadın sahih. Demek Abdullah ibn Umar'da sözü hadis mevkuf bulsa da bu deyip sahih sanatlı hadis hesaplanadı degen bana ispat dalil kil yaptı. Saatimizi üçü buldu. Bundan ki yine bana dalil bizde hadis Babu nahyi an idkhalil yedeyni l-ina'a qabla ghaslihima عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا استيقظ أحدكم من نومه فلا يغمس يده في الإناء حتى يغسلها ثلاثا فإنه لا يدري أين باتت يده رواه مسلم عند أولدن صخرة دلد شلد يشجع أدملا ولار عادت أزملا كتكت إدشلارن صوتلارن خملارن آل بيرشكند uni ichida suv bo'lgan lekin shu ba'zida kichkina idish bo'lmagan katta idishga bunday solib suvni chiqarib olishlikka bir piyolaga o'xshagan bir kichkina idish bo'lmagan shunda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam nima degan agar bir musulmon uxlasa uyqudan uyg'onsa shu qo'lini degan uch marta yuvmasdan turib haligi katta idishdagi suvga qo'lini tiqib tahorat olmasin degan mana shu haqdagi hadis bu abu hurayradan kelgan İmam Müslim'den kelgan boshqa muhaddislardan kelgan. Mana endi eng qiziq mavzuga keldik. Bu bab istihbab at-tasmiyati 'inda al-wudu'i tahoratning boshida Allohning ismini aytishlik, zikr qilishlik degan hadis. An Abi Hurayra radhiyallohu anhu qala qala Rasulullah sallallohu alayhi wa sallam ya Abi Hurayra idza tawaddata faqul bismillahi walhamdulillahi فإن حفظتك لا تبرح تكتب لك الحسنات حتى تحدث من ذلك الوضوء رواه الطبراني في الصغير وإسناده حسن عند صحابة أبو هريرة رواية قيام حديثة پیغمبر مس صلى الله عليه وسلم أبو هريرة يزلانب شنو ديگنا كنلر أبو هريرة أوزغا ايتگنا كنلر يا أبا هريرة أي أبو هريرة إذا توضأت سين تخارت تخارتتن aldın اگر تخارت almaqچı بوسك tahoratdan oldin shunday de. Iza tawaddata faqul. Agar Abu Hurayra sen tahorat olmoqchi bo'lsang, tahoratdan oldin shunday de. Bismillahi walhamdulillahi. Bor yo'g'i ikkita duo. Bismillahi walhamdulillahi. Payg'ambarimiz aytibdilar, fa inna hafazataka la tabrahu taktubu lakal hasanati hatta tuhdisa min zalika alwudu'. Sen mana shu tahoratni olib buzganingcha mana shu tahoratni buzguningcha
rahmat farishtalari senga to'xtamasdan savob yozib turadi. Ana shu tahoratni boshida bor yo'g'i ikkita duoni o'qisang, bismillahi valhamdulillahi deb aytib duoni o'qiysan, tahoratni olasan, mana shu tahoratni buzganingcha ko'p vaqt o'tadi, shuncha rahmat farishtalari senga savob yozib turadi deb aytgan ekan. Bu hadisni Imom at-Tabaroniy o'zini Al-Mu'jam as-Sagir degan kitobida rivoyat qilgan. Hadisni darajasi hasan. Hasan darajali hadis ham aqidada, ham fiqhda dalil sifatida qo'llansa bo'ladi. Chunki Imom Abu Hanifa rahmatullohi alayhi o'zini e'tiqodga, fiqhga tegishli kitoblarida 40 dan ortiq hasan darajali hadislarga tayangan, dalil sifatida qo'llangan. Endi birodarlar, mana shu joyda balkim biz to'xtarmiz. Lekin bitta hadisni o'qib qo'ysak, inshaalloh foydadan xoli bo'lmaydi. عن البراء بن عازب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من عبد يقول حين يتوضأ بسم الله ثم يقول بكل عضو أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم يقول حين يفرغ اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين إلا فتحت له ثمانية أبواب الجنة يدخل من أيها شاء فإن قام من فوره ذلك فصلى ركعتين يقرأ فيهما ويعلم ما يقول إن فتل من صلاته كيوم ولدته أمه ثم يقال له استأنف العمل رواه المستغفري في الدعوات. بخاري لك جدا كتب المحدث أتكار أن اسمه endi tarixga u al-mustag'firi deb unvon bilan tanilgan. Dunyodagi kuchli-kuchli katta-katta bu muhaddislardan bittasi. Imom al-mustag'firi juda ham katta hadis kitobini yozgan, ad-da'avat deb o'z zamonasida taniqli muhaddislardan. Al-Baro ibn Azib degan sahobadan rivoyat qilgan hadisda payg'ambarimiz aytganlar: "Agar bir musulmon tahoratdan oldin bismillah deb aitsa, kamida bismillah desa, har bir a'zoni yuvganda, ya'ni betini yuvganda, ikkita qo'lini tirsaklari bilan yuvganda, boshiga mas tortganda, ikkita oyog'ini yuvganda kalima-i shahodatni aytsa, ashhadu an la ilaha illalloh wahdahu la sharika lahu va ashhadu anna muhammadan abduhu va rasuluhu deb aytsa, undan keyin tahorat tugagandan keyin allohumma ja'alni minat tawabin va ja'alni minal mutatahhirin desa, ey allohim meni tavba qilguvchilardan hamda doimo tahoratda yurguvchilardan qil, gunohlardan pokla deb duo o'qisa, u musulmon uchun jannatda 8 ta eshigi lang ochilar ekan. Qiyomat qoyim kuni xohlagan eshigidan kiradi. Endi payg'ambarimiz aytibdilar: "Mana shu tahoratni duolar bilan o'qigandan keyin turib 2 rakat nafl namoz o'qisa, nima o'qiganini o'zi biladi. Ya'ni adashib ketmasa, chalg'ib namozni buzvormasa, u namozni tugatadi qaysi yaxshilik bilan hamma kichkina gunohlari kechiriladi. Go'yoki onadan yangi tug'ilgan boladek, onadan yangi tug'ilgan sobiy boladek kichkina gunohlari to'kiladi, kichkina gunohlari kechiriladi. Rahmat farishtalari unga aytadi: "Xohlasang, yana shu ishni takrorla, darajang yana ko'tariladi" degan hadis. Mana bu hadisni Imom al-Mustag'firi o'zini ad-da'avat kitobi ad-da'avat degan kitobida rivoyat qilgan. Demak, birodarlar, biz mana Alloh rizoligi uchun katta bir ishga yana qo'l urdik. Duo qilinglar, shu davomli bo'lsin. Mana Zujajatu al-Masabih degan kitobni biz o'rtaga olib chiqdik. Undan keyin hadis kitobi bu Zujajatu al-Masabih. Endi mana I'la'u as-Sunan, sunnat ulug'vorligi 6211 ta hadis bu. Chakan emas bu. Ko'p, yetarli darajada. Zujajatul Masabihda 6056 ta bo'lsa, I'la us-Sunanda 6211 ta. Oddiygina mana tahorat bobida, tahorat kitobida bo'limida 118 ta bob, 454 ta dalil bor, 454 ta hadis bor. Alloh rizoligi uchun harakat qilamiz. Duo qilib turinglar shu olgan ilmlarimizni qo'ldan kelgancha tinchlik, totuvlik, mehr-muruvvat bilan yetkazishlik Allohim nasib qilsin.
اللهم احشرنا يوم القيامة مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.